Assalomu alaykum. Bugungi darsimiz sikllar bo'ladi. Sikl mikro loop. Men o'zimni faylim otini loop deb nomlab qo'ydim, chunki loopga aloqasi bo'lgan dars. Hozir sizlar ko'rib turgan narsa sikldir. Darsni boshlamasimdan oldin yozib qo'ygandim. Loop do. Xo'p, bu ish nima qiladi? Ya'ni bu kod nima qiladi? Biz bundan oldin tayyorlagan programmalarimiz biror bir ishni, ya'ni biror bir narsaning natijasini ko'rsatishligi bilan dasturdan chiqib ketardi, eslaydi bo'lsa, to'g'rimi? Masalan, zakot programmasi bizdan so'rardi, nech pul to'plab bergan pulingiz nech pul, biz summani kiritganmiz, enter deb bosganimizda qancha berishligim natijasini shunday ko'rsatib programmadan chiqib ketardi. Programmadan chiqib ketmasligi uchun bizga sikl kerak bo'ladi. Ya'ni sikllardan birortasini foydalanishimiz kerakki, ya'ni so'rasin bizdan. Ya'ni programmadan chiqib ketmasin. Chiqib ketishligi uchun paryadka kerakda bizga, tushunyapsizmi? Qaysidir tugmani bosishimizda yoki qaysi harfni bosgan paytimizda chiqib ketishligi chiqib ketadigan qilishimiz kerak, ya'ni aniqrog'i. Bugun shuni o'tamiz. Va agar vaqtim yetsa, xudo xohlasa, bunga qo'shimcha qilib turib yana h do ni o'taman va butun boshli programma qilib ketishga ham qurbimiz yetsa agar qilamiz, agar yetmasa keyingi darsga o'tkazamiz, chunki 15 minut vaqtimiz bor. O'zi 1 minut ketib bo'ldi shekilli, 1 minutdan ko'proq. Mana bo'lsa boshladik. O'tgan amaliyot qilgan narsalarimizga qo'shimcha qilib, yangi narsalarni ham qo'shib o'tkazaman. List degan massiv ochmoqchiman. Ochdim. Bu programmamizning oti nima bo'ladi? Ism qo'shuvchi programmalar bo'ladi. Ismlar ro'yxati bo'ladi. Xo'p, yozamiz loop do. Ya'ni ishlar siklda ichida ketadi. Hamma ishlar puts ham to'g'ri bo'lmaydi. Print desak to'g'riroq bo'ladi menimcha. Yozaylik. Ism kiriting. Keyin nuqta qo'yaylik. Ismda i harfini olib qoldim. O'zgaruvchi anaqasini ochyapman. Ochdim. Beki kiritiladi ismi. Xo'p. Programmani yopaman. O'zi aslida hozir butun boshli programma qilyapman, lekin sizlarga tushunarli bo'lishligi uchun sirasi ko'rsatib o'tkazib programmani yopib, loop programmani ishga tushiryapman. Ism kiriting. Jahon, Akmal, Ahmad, Usmon, Nodir. Misol uchun-da. Ko'ryapsizlar, kirityapman, programmadan chiqib ketmayapti. Yana so'rayapti bu mendan. Tushunarlimi? So'rayapti. Bundan chiqib ketishligim uchun hozirda, endi misol uchun. Zavodskoy o'zini terminalda nimasi bor? Linuxda Ctrl C, ya'ni cancel degi nima bor-ku masalan? Ba'zi bir odamlar C deganimda nimani tushundi? S harfini tushunmasin. C deganim yo'q, Coca-Cola degi boshdagi C harfi bor, o'shani aytayapman. Buni men montaj paytida ham tayyorlab ko'rsatib qo'yaman. O'zi ham chiqdi. Ctrl C ni bossalaring, Ctrl ni bostirib C ni bossalaring, ya'ni admin bo'ladi. Bilib turganlar nima qilmasin, jahl qilmasin, uncha ko'p qaytaryapti bu deb. Chunki bilmaganlar ko'pda, bilmaganlar uchun qaytarib o'tkazyapman buni. Clear, tozalaymiz. Programmadan chiqib ketgandim, yana qaytadan kiraman. O'sha yerda biroz tushunarli bo'lish uchun yana bitta narsa ko'rsatmoqchiman. Yo'q, buni keyin ko'rsatishim mumkin. Tushunarli bo'ldi. Loop bizda qayta-qayta chiqarishlik uchun kerak bo'ladi. Endi bizga endi har doim davomiy chiqish shart emas. Qaysidir joyda xato qilgan paytda yoki bir narsa qilgan paytda chiqib ketish kerak programmadan. Bizga shu narsa kerak yo'q. Odam sizga misol uchun mana bu programmani ustanovka qilasanmi degan so'z chiqsa, da net chiqsa yoki yes no chiqsa, siz xani bossangiz yana shu chiqsa. Chiqursa joningiz yetadi-yu, virus tushganmi deysiz. Xo'p, shunga o'xshagan if yozamiz, i ni kirib tepadagi i ni yozamiz, teng bo'sh qoldiramiz qo'shtirnoqni. Shetibdir yangi qo'shimcha bor, break degan. Break asosan sikllarda to'xtatishligi uchun ishlatiladi. Tushunarlimi? And programmamiz tayyor. Ya'ni chala holatda tayyor. Men boshqacha edi planim. Xo'p, programmani ishga tushiramiz. Ruby, ya'ni breakda nima ish bajarishligini ko'rsatishligi uchun sizlarga gapiryapman buni. Ismini kiriting. Usmon, Ahmad, Akbar. Uchta ism kiritdim. Endi 4-sini so'rayapti. Men 4-sini kiritishni xohlamayman. Hozir enter deb bossam programma yopiladi. Chunki biz break qo'ydik. Ko'rsataman. Programma yopildi. Enter.
Bitta narsaga e'tibor beringlar. Biz bu yerda ismni 4 tasini kiritdik-ku, 3 tasini mi kiritdik? Qancha bo'lishidan farqi yo'q, men misol qilib aytyapman. Kim aytdi? Yana so'rayapti. Agar if deyapti. Agar i harfiga, ya'ni berilgan shu nimaga hech qanaqa ism kiritilmasdan enter bosilsa, ya'ni bo'sh qoldirilsa deyapti, brick programmadan chiqib ketdi deyapti. Tushunarlimi? Hozir ro'y bergan hodisa mana shundan iborat edi. Brick asosan sikllarda ishlatiladi. Buni sinonimi bor, exit degan nima bor? Exitni biz bunda ishlatmaymiz. Sikllarda brick ishlatiladi, chunki biz siklda ichidamiz. Tushunarlimi? Vaqti juda oz bo'lganligi uchun men 15 minutga sig'dirishga harakat qilyapman. Keyingi ishga o'taman. End pastiga tushamanda biz tepada list ochgan edik. Tushunarlimi? List bo'mbo'sh edi, yangi bo'mbo'sh. Bunga qanaqa qo'shishni o'rgatgan edim, to'g'rimi? Biz o'zimiz birorta ism qo'shganmiz, to'g'rimi? Argument qo'shganmiz. Endi bu yerda qo'shtirni ochishni keragi yo'q. Biz sразу user kiritgan, ya'ni bizning programmamizni ishlatib turgan odam qaysi nima yozishdan qat'iy nazar, biz unga belgilab qo'yganmiz. Ya'ni bir kishi u tarafdan turib, soqqa otyapti, siz katta qopda ushlab turibsiz, qopga tushiryapti u. Tushunarlimi? Yoki shunga o'xshagan narsada, qarochi. Yozamiz, i harfini yozib qo'ydim men. Ya'ni user nima yozishligidan qat'iy nazar list arrayimizga, ya'ni list massivimiz ichiga tushadi. Tushunarlimi? Xo'p. Lekin natijani ko'rsatmaydi bu hozir, chunki biz puts qilib ishni belgilaganmiz yo, aqllilar srastega puts yozib chiqargan bo'lsa, programmamiz ishlaradi, lekin qandaydir qing'ir-qing'ir ishlaydi. Davom ettiramiz. Yangilik, ajoyib yangilik ko'rsataman hozir. Tepada list kirgizishdan oldin o'zgaruvchi ochmoqchiman men. Nomini x qo'ydim. Xohlasiz n qo'ying, xohlagan raqamingizni qo'yishingiz mumkin va uni 0 ga teng qildim. Ximiz hozircha 0 ga teng. Buni tepaga ko'tarishimiz, ya'ni 1 2 3 qilishimiz ham mumkin yoki pastga tushirishimiz ham mumkin. Lekin bizga hozir bu kerak emas. List deb yozamiz. Tepadagi arrayni oldim men. Uni h qilib blenderga soldim. Ya'ni men o'zimcha blender deyapman. Ya'ni kasha malasha qilishlik uchun h do qil degani yoki make ga o'xshagan kalima. Misol uchun ya'ni line list arrayimi shunday qilgan degan ma'noda gap ketyapti bu yerda. List arrayimi menga 2 alif ochdim, L harfiga aylantirib ber. Endi bundan keyin L harfini bossam biror joyda menga mana listni chiqarib beradi. Ya'ni bir kishining oti deylik, nima desam ekan, Baho Baxtiyor edi, vaton qilib qo'yib qo'ydi deganga o'xshagan narsada, hali laqab. Bu tayyor. Endi ya'ni bizning listimiz L harfiga o'zgardi. Endi tepada bizning x'imiz bor. Bu x'ni men nimaga qo'ygan edim? Bu 0 ga teng edi. Nima uchun buni ochdim? Buni ochishimiz sababi biz tepada ism kiritganimizda bizda ro'yxat yo'q. Ismlarda natijasini chaqirsak ham ismlar natijasi chiqadi, lekin porядок, sortirovka yo'q. Tushunarlimi? Sortirovka yo'q edi. Hozir bizning x'imiz tenglashtiramiz x ga. Agar x x ga teng qilib turib plus 1 qo'shamiz. Bu nima degani? Buni sinonimi ham bor, ya'ni buni qisqaroq qilib yozsa ham bo'ladi. Hozir buni tushuntirib olay oldim. Hop, har birta ism yozilganda yoniga raqam qo'yib ketdi. 1-1 qo'shib ket. Bitta raqam Usmon yozaman, 1 qo'yadi. Akbar yozaman, ikkinchida Akbar turadi. Yana bitta ism yozaman, uchinchiga qo'yadi. Ya'ni x raqam qo'yib ketadi. Hozir yana tushunmadim buni. Ko'pchilik meni tushunmadi. Hozir ko'rsataman qanday natija, qanaqa amalda qanaqa ishlashligini ko'rsataman. Buni sinonimini yozib qo'yaylik oldin. Ya'ni qisqaroq qilib yozishni o'rgatay demoqchiman. Plus xuddi hozir yozganimizni Ali Xo'ja Xo'jalisi shu. Tushunarlimi? Mana sinonimini yozib qo'y. Xolasizlik buni aql yozsalingiz ham bo'ladi. Endi puts yozamiz. X yo'q, x emas, Rishodga biror bir nimani o'zgaruvchini kiritmoqchi bo'lsak, qo'shtirni ochishga mana bunday uslubda kiritiladi. Agar qo'shtirni ochib yozadigan bo'lsak, x ni o'zini yozishimiz kerak. Xo'p, raqam chiqadi mana, ko'ryapsizlarmi? Har birta enterni bosganingizda 1 chiqadi. Yana bo'lsa 2 chiqadi. 3, 4. Bizga bu raqam qo'ygan kerak xolos. Endi ikkinchi ishga o'tamiz. Listni chiqarishimiz kerak biz, to'g'rimi? List. Buni L qilib belgilab qo'yganmiz. Demak, buni nima qilamiz? Ochamiz L harfi. Bizning listimiz L ga, hali Baxtiyorimiz baton bo'lgan edi. O'sha bu. Listimiz L harfiga aylantirib qo'ydik. Xo'p, bo'ldi. Programmamiz pastga tayyor. Pastga tushiramiz, end deb yopamiz. Ya'ni loop ham, loop do ham end bilan yopiladi, h do ham end bilan yopiladi. Eslingdan chiqmasin.
Python'da end nimasi yo'q. Bunda end bor, ya'ni yopilishligi bilinib turadi. Davom etamiz, programmani ishga tushiramiz. Bizning programmamiz oti loop edi. Nima ish bajaradi? Ismlarni o'ziga qabul qilib oladi va oxirgida natijani ko'rsatib beradi. Yozamiz: Usmon, Ahmad, Guli, Nilufar. Misol uchun yozishyapman, bu bo'yni. E'tibor beringlar, men kichkina harflarda yozyapman. Ha, enter da bosaman hozir. 5-sini so'rayapti. Nima edi bizda break? Agar biron narsa kiritmasdan turib enter da bossa, programmadan chiqib ketadi degani. Hozir programmadan chiqib ketamiz, enter da bosamiz, o'zi chiqib ketadi. Mana bizga ko'rsatyapti. Haligi x nima ish bajarishligini tushundilaymi hozir? X yoniga raqam qo'yishlik uchun ishlatdim xolos. Menga bu narsani chiqarib olish uchun h blogi yordam berdi, ya'ni sababchi bo'ldi yordam berishlikda. Programmamizni davom ettiramiz va takomillashtirishda, ya'ni davom ettiramiz demoqchiman. Bizda hozir minus bo'lgan narsa ismlar kichkina harfda bo'lganligi. Bularni katta harfda qilamiz. Biz hali u nima qo'shimchalarda o'tmagan edik, men sizlarga hozir tushuntiraman shuni. Capitalize degan yoki uppercase degan narsalar bor, shular o'taman hozir. Capitalize deb menga qo'shsak, bu HTMLda, CSSda o'tganlarda ham bo'lgan shuna narsa, adashmasam. Endi har bitta kiritilgan ism katta harfda bo'ladi. Programmani ishga tushiraman. Usmon, Akbar, Nilu, Ahad, Jon. Enter da bosaman. Ko'ryapsizlar, Usmon, Akbar. Metdagi list ichidagi hamma narsani, ya'ni list deganimda array massiv ichidagi har bitta narsani kapitalize qildik. Tushunarlimi? Bugun o'tgan narsamiz nimalar bo'ldi? Birinchisi, birinchi qilgan hozir ishimiz loop do, ya'ni siklda o'tdik. Siklda qanday ishlashni o'rgandik. Keyingisi sikllardan chiqib ketishlik uchun ishlatiladigan break kalimasi, uni o'tdik. Uchinchisi h do ni o'tdik. H do nima ish bajarishligini va to'rtinchisi capitalize o'tdik. Ya'ni katta harfda yozishlikni nima qiladi? Tushunarlimi? Buni yana boshqa nimalari ham bor. Hozir vaqtiga ko'raychiman, qancha bo'pti ekan. Ha, 12 minut bo'pti. Buni mana bunda yozsa ham bo'ladi. Upcase, adashmasam upcase-di. Usmon, Ahad, Hasan. Enter da bosib ketaman. Ko'ryapsizlar. Polni katta harfda qilyapti. Tushunarlimi? Endi kichkina harfga qaytarmoqchi bo'lsangiz, misol uchun down case kalimasi bosiladi. Agar katta harfda kelgan bo'lsa sizlarga kichkina qilishlik uchun deyapman. Tushunarli bo'ldi. Bugungi darsimiz nafaqat 3-4 yangi narsalarda o'tdik, balki amaliyotini ham o'tdik. Biz hozir qilgan narsamiz dastur bo'ldi hozir. To'g'ri, konsolni dastur, lekin foydali dastur. Men amaliyot qilamiz degan edim, eslingizda bo'lsa, massivlarda o'tgan paytimda. Men o'zi alohida loop do'ni alohida, age do'ni alohida qilmoqchi edim. Prosta praktikada ham ko'rsatib o'tkitdim. Bu yaxshi bo'ldi. Bitta mana shuni o'zini tushunmagan odam qaytaraversin. Kodga ko'p qarasin. Ya'ni yaxshilab qaranglar kodlarga, nimaligini yoniga kommentariyda yozib chiqinglar, masalan. Shuna qilib, misol uchun bu nima ish bajaradi, u nima ish bajaradi, hammasini o'zlaringni tilingda, ya'ni o'zlaring tushunadigan qilib yozib olinglar. Bugungi nimamiz, darsimiz o'z yakuniga yetdi. Yakshanba kuni men dars qilmayman, yakshanba kuni boshqa ishlar bilan shug'ullanaman. Shuning uchun ikkita darsni bitta qilishga harakat qildim. Aslida ikkita uchta dars ekan bu yerda. Uchta darsni bitta qilishga harakat qildim, kompaktni qilib. Kodni ko'proq qaytaringlar, o'zlaringga kerakli programmalarni yasashga harakat qilinglar hozirgacha o'tgan narsalarimizdan. Keyingi darslarda ko'rishguncha.